Hey, orijinal, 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 orijinal baby. Öyle hani de vakt makinesi bulsa ki, vakt cesur olma, vakt makinesi bulsa ki, şimdi vakti o kadar kaytarıp olup, ben ki artık yekirip, sipaçki gendon olup, şimdi oz, niçeye girdin siz? 24. 24 yıl orkaya kaytıp, dedi ezgeçini gendonunu bilsem, yetim olsun, gendonu takip olayım insan. Bugün de Amiga sike, bugün de Amiga sike bu. Bugungi rolik homiysi Adinix Bet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. Maqtanishmasu o'zimdan kichkina yigitim bor. Sevasmi jon? Albatta. Oh, jonginam mana. Xotiniga qo'l ko'targan, do'poslagan, urgan xotinini erkaklarning bulbuli ilohim uzilib tushsin. Jonginam mani, oh jonginam mani, oh jonginam mani, oh jonginam mani, bay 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 bay. Mana qaraylar bu otgan ishchi. Obyektni ko'rsatsam. Ishqilib oxir bahar bo'lsin. Weil mir kein Zahn zu da vor ist. Kinoya, menga qarang. Men hech kim dushmani emas. Ey, Kinoya. Kinoya. Ey, Kinoya, men hech kim dushmani qilganim yo'q. Hech kim dushmani emas. Bu ikki bo'lsa, qaror. Ikkita tili tili. Aka, nima qilmaylar, aka? Nurlovga kerak emas, aka. Qo'yib qarayla, shuncha mollarni ichida bitta chiroyli bo'lib turibman o'zim borku. Hay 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 hay. Hamma ishqit xariblarni ichida. Azizbek, kelajakda kim bo'lasiz? Kelajakda konchi? Konchi. Alisher Navoiy qanaqa asar yozgan? Ko'p asar yozgan. Bittasini ayting. Lekin bilmayman.
Nimaga? O'qiysizmi? O'qiyman. Qaysi institutda o'qiysiz? Ha, kinotexnologiyada. Nechinchi kurs? Birinchi kursman. Kontrakt qancha? Kontrakt 7 million. 7 million. 6 x 7 nechchi? 6 x 7? Da. 37. Rahmat aka. Salom.